amallardan biri avval so'z yaralmış, yaralmış kalom. Dunyo yaxshiligin ilindik sizga. Assalomu alaykum, shahri keshdan salom. Keldilar necha ming daho dunyoga. Bu maydon ichida topgaydir o'rin. Chin ilm sohibi g'olibdir bunda. Egallar ma'rifat maydonin to'rin. ...1936 yıl dekabr tongi. Bir kelganda olam qish ziynatiga. Araldim oftinkor vodiydan bonga. Erkin jumla keldi el hikmatiga. Ijod ummonining erkin to'lqini. Xiyobon ko'ksida turarlar sobit. Shiriyat samosin yorug' chaqini. O'zbekim o'g'loni ul erkin vohid. Hayqiraman tog'lar bag'ridan gumburlagan sado keladi. Ona yerning otash qaridan o'g'lim degan nido keladi. 44-yil sentyabr tongi otdi. Meni cheksiz baxt quvonch uyg'otdi. Ko'ksimda alifbe va bir-birdan non birinchi bor qadam qo'ydim maktabdan. Juman pochta dadamdan xat keltirgan kun katta bayram bo'lar edi mening uchun. Yayrar edim xatni ma'nosin o'qarkanman. Dadam xatini o'qib savol chiqarganman. Adibning bolaligi shu sayildi. Falakning gardishi yosh shoirni 9 yoshida otasidan, birozdan so'ng esa onasidan ayirdi. Yosh shoir tog'asi Karimboy Soxiboyev qo'lida qoldi. Tog'asining shoir chustlik va zamondoshlari bilan bo'ladigan qizg'in suhbatlari yosh erkinda adabiyotga bo'lgan ixlosni uyg'otdi. Sizgina olam yaralgan bermoq uchun dunyoga sayqal olam aro odam yaralgan. Ilk ijod namuna ushtunga malham. Tong nafasi ila chiqdi ilk to'plam. Palatkada yozilgan doston bir kitob. Yoshlik devonidir hayotga xitob. Erkin Vohidov tarjima sohasida ham o'z o'rnini egallagan. G'arb dunyosida uni asosan ikki shoir, Sergey Yesenin va Gyote band qilgan. Shoirning ushbu she'rida ko'ngil kechinmalari yaqqol o'z aksini topgan. Garchi shuncha mag'rur tursa ham, piyolaga egilar choynak. Shunday ekan, manmanlik nechun? Kibru havo nimaga kerak? Kamtarin bo'l, hatto bir qadam o'tma g'urur ostonasidan piyolani inson shuning uchun o'par doim peshonasidan. Ushbu qasida 1975-yilda O'zbekiston va Tojikiston xalq artisti Sherali Jo'rayev tomonidan kuyga solingan. Shuningdek, 2020-yilning oktyabr oyida Birlashgan Millatlar Tashkiloti tuzilganligining 75 yilligi munosabati bilan Inson Human ashulasi 8 tilda taqdim etilgan. Sen erkin, sen bugun yozding tilingda. Qayga borsam boshda duppim, g'oz yurarman girdayib. Olam uzra nomi ketgan O'zbekiston O'zbegim. Shoirning she'rlari turli tillarga tarjima qilingan. Left behind is old history. Left behind are pain and injustice. Your nightmare is gone. A remedy is found to my Uzbeks. Sabit o'sin yarisi insan o'zin. Mülki alam içinde bir hakan olsun, sultan olsun. Sabit oz meyvesinde, seyyar feze dünyasında, kainat sahrasında, kervan olsun, sarban olsun. Erkin Vohidov, şahir, dramaturg, tarjimon, jamoat va davlat arbobi. 1983-yil, Hamza nomidagi O'zbekiston SSR davlat mukofoti bilan taqdirlangan.
1987 yılda Özbekistan halk şair unvanını algan. 1997 yılda büyük hizmetler uçun ordeni bilen mükafatlengen. 1999 yılda ise Ali derecedeki Özbekistan kahramanı mükafatıge sezavar buldu. Şunindik Celal Dümengöber'de ordeni bilen takdirlendi. Yazıcılar Üçmezliğin Hamid Alim Can namlı mükafatıge sezavar buldu. Kimin? 18 yıl 14 may Marg'ulon shahrida Erkin Vohidov nomidagi ijod maktabi tashkil etildi. Xuddi shu yilning o'zida Marg'ulon shahri Turkiston ko'chasida shoirning haykali qad rostladi. Shuningdek Toshkent shahrida 2020 yil 20 may kuni ochilgan Adiblar xiyobonida shoirning haykali qad rostladi. Adibning asarlari sahnalarda barhayot. Ko'rib qo'y. Mana uni dutor deydi. Mana bog'ichli parda, mana ipni tor deydi. Bir paytlar bobomda ham shunday cholg'u bor edi. Esimda, adashmasam o'sha ham dutor edi, lekin u chalmay turib, quloqini burardi. Barmog'i ham mana ip ustida yugurardi. Sen bo'lsang bitta yilni tutgancha qolaverding. Bir xil tingir-tingirni qo'ymasdan chalaverding. Babang qo'li dutorda, yugursa yugurgandir. Sho'rlik kerak pardani topolmay qidirgandir. Endi men aytganimda og'zingni yum jim. Babang parda qidirgan, men uni topdim. Azal. Asli tug'ilgandan basir edim men o'zim. Sen joduning tig'i bilan ochib qo'yding ko'r ko'zim. Ko'rligimda bu olamni tasavvurda ko'rardim. Dunyodagi bor odamni mushfiq bilib yurardim. O'ylar edim dunyoda bor musaffolik, soddalik. Ko'zim ochib ko'rdim ilk bor berahmlik, soxtalik. O'g'rilik va fahshni ko'rib jim yurar ekan odamlar. O'z do'stiga kulib turib tig' urar ekan odamlar. Derdim, yurtni bir bor ko'rsam, ko'rdim orzum to'q endi. Yo'lda yotgan xaschalik ham e'tiborim yo'q endi. Shoirning ushbu she'rini bugungi kunning barcha yoshlari uchun asl o'zbek adabiyotiga chorlov va sergaklik qo'ng'irog'i deb bildik. O'zbek Navoiyni o'qimay qo'ysa, oltin boshning kalla bo'lgani shudir. Bedil qolib demyani bedningni suysa, qora sochining malla bo'lgani shudir. O'zbek Navoiyni o'qimay qo'ysa, dod demoqqa palla bo'lgani shudir. Ma'rifatdan ayro o'ynasa kulsa, aza chog'i yalla bo'lgani shudir. Sher boshida birdan qalam sekinlar. Buyuk ustozlarim nima derkinlar? So'nggi jadid edi. Abdulla Erkinlar. Jadidlar ishlayapti, jadidlar. Sizdan o'rgansaydik, matonat edimiz. Qoyadek, mustahkam yashamoqlikni, elning orzusiga, elning dardiga she'rlardan poyondoz to'shamoqlikni. Bugun bir yangi kun, yangi bir zamon. So'zning erkinligi, erkindir hayot. Shoirlar yuksalar koinot tomon. Ruhingiz shod bo'lsin, ey erkin bobom. Qarab turinglar shunday.